Ustoz bilan Yangi yil tabrigiga ketdik. Assalomu alaykum. Hammanglarni tabriklayman. Alloh qo'llasin. Ziyo, omadingni bersin. Uzoq bo'lsin. G'ulom Shoshu, tabrik. Bayramlar muborak bo'lsin hammaga. Jamshid akamiz. Assalomu alaykum. Bayramlar muborak bo'lsin. Jo'ralar. Sherzod Boymurodov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Jamshid aka, Jamshid aka, Jamshid aka, ha. Siz sog'larni yaxshi, bayramlar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Bahodir Fozilov. Odam judayam ko'p. Вообще. Nega? Nega qarang-da. Boy birodar. Gap bo'yda emas, to'g'rimi? Bilmayman. Negadir 3 soatdan beri o'tiribmiz. Hamma mashg'uli bu ish kerak. Ish kerak bularga. Chiqamiz, hozir aytamiz, hozir aytamiz, hozir aytamiz. Bayram tabrigi. Tabriklaymiz. Yangi yil muborak bo'lsin hammaga. Bayraminglar bilan. Bayram. Muborak bo'lsin. Bark deydilar. Sanjar Shodiyev, bayram tabrigi. Assalomu alaykum. Barchaga bayram muborak bo'lsin. Bayramlar bilan birgalik. Abror Shovvozov. Akam gaplariga qo'shilaman. Bayram muborak bo'lsin. Kayfiyat tushirmaydi, zo'r bo'ladi. Ajoyib san'atkorimiz. Assalomu alaykum. Xulkar, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qadrdonim. Bayram tabrigi. Tabriklaymiz hammani kelayotgan bayram bilan. Hammamiz uchun omadli yil bo'lsin, iloyim.